Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Xo'p, bugun biz batafsil, nasib bo'lsa, imkoniyat boricha uzoqroq zontiklar haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz. Yuqorida ko'k, yuqoridagi qizil. Mana shu eni 3, uzunligi 4,5 metrli zontigimiz, mana ko'rishlaring mumkin, juda ham katta joyni egallaydi bu. Pastki qismiga avtomobil qo'yishingiz mumkin. Mana shunaqangi do'kon qilib ishlatsangiz bo'ladi, meva-cheva sotsangiz bo'ladi, bozorda tijorat qilsangiz bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin, eni 3, uzunligi 4,5 metr bo'ladi. Buni ochilgan variantini man ko'rsatib o'tyapman hozirda. Endi siz o'zingiz joyiga qarab aytaverasiz. Xo'p, biz endi zontiklar bilan, nasib bo'lsa, bittalab tanishib chiqamiz. Dastavval birinchi bo'lib boshlaydiganimiz 3 ga 2 bo'ladi. Eni 2, uzunligi 3 bo'ladi. Xo'p, tanishtirib o'taman. 3 ga 2 zontigimiz ko'k rangligi bor va yashil rangligi bor. Xo'p, bularni mana yuqori qismi temirdan ishlangan va oyoq qismi temirdan ishlangan. Eni 2 bo'ladi, uzunligi 3 metr bo'ladi va yuqori qismida ikkita shoxi. Narxi qanaqa ekan? Xo'p, yuqori qismlarida ikkita shoxi bo'ladi, 3 ga 2 deyiladi bu. Ustidagi bitta shoxli bo'lsa, bu 3 ga 3 bo'ladi. Xo'p, 3 ga 2miz ikkalasi ham xuddi shunaqa. Mana yuqori qismi ham temirdan ishlangan, pastki qismi ham mana temirdan ishlangan. Ilgari bilsalaring, yuqori mana bu qismi bilan oyoq qismi plastmassadan ishlangan bo'lar edi. Va ustidagi ranglarini sarg'imtil rangi bor va mana bunaqangi ko'k rangligi bo'ladi. Endi bularni tenti bizni quyoshdan asraydimi desalaring, mana marhamat, ko'rishlaring mumkin. Mana bu tent, mana bu salqinlik. Ko'rishlaring mumkin. Ko'ki ham shu. Mana bu ko'k, mana bu salqinlik. Ya'ni oftob o'tkazmaydi, quyoshdan salqin qiladi, yomg'ir umuman pastga o'tkazmaydi. Endi siz tentini uzoqroq ishlataman desangiz, yozda biz alohida bo'z sotamiz. Ana shu bo'zni olib ishlatasiz. Xo'p, keyingi zontigimizga o'tamiz. Keyingi zontigimiz 3 3. Mana 3 3 ta yashili bor, ko'rishlaring mumkin. Undan tashqari, ya'ni bu tilda, biza tilda aytganda, qaymoq rang deyiladi. Sarg'imtirroq bo'ladi. Endi oppoq emas bu. Va undan tashqari mana ko'rishlaring mumkin. Xo'p, ortki tarafda ekan. Yana bir xil 3 3imiz bor. Element светлый 3 ga 3imiz bor, do'stlar. Xo'p, endi bularni ham oddiyroq qilib man sizlarga ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Mana 3 ga 3imiz. Yuqori qismi temirdan ishlangan, oyoq qismi temirdan ishlangan. Qolganlarini ham ko'ramiz. Qolganlari ham xuddi shunaqa mana. Yuqori qismi ham temirdan ishlangan, oyoq qismi ham temirdan ishlangan. Yashili ham xuddi shunaqa. Yuqori qismi ham temirdan ishlangan, pastki oyoq qismi ham temirdan ishlangan. Ya'ni 3 uchlarimiz xuddi shunaqa. 3 ga 4,5imizni endi 3 ga 4,5larda nima desam bo'ladi? Sal rus tilida aytganda выбор bo'ladi, o'zbek tilida tanlovi ko'proq. Mana oqi bor, undan tashqari to'qi bor, undan tashqari mana kulrangi bor. Kulrangini yana boshqacha nimasi bor. Keyin xullas ustidagi tenti mana ko'rib turganlaringdek ko'ki bor va sal to'qroq ko'kligi bor va undan tashqari mana juda ham to'q ko'ki bor va qizili mavjud. Xo'p, uchguvchilarimizga keladigan bo'lsak, uchguvchilarimiz ham shu. Ustidagi tentini qizil rangligi bor va ko'k rangligi bo'ladi, do'stlar. O'zi boshqacha ranglilari ham bo'ladi-yu, lekin eng ko'p sotiladigani ko'k rangligi bo'ladi, chunki salqin ko'proq bo'ladi. Qizil ham sotiladi, lekin kamdan kam odam oladi. 3 ga 4,5da mana ko'k rangligi ham bor mana. Xo'p, endi 3 ga 4,5larimizni mana dastavval bu to'rt qirraligini men sizlarga ko'rsatib o'taman. Bu to'rtburchak, 1 2 3 to'rtburchak, bu yonida turgani 6 qirrali 6 burchak deyiladi. Mana ko'rishlaring mumkin. Mana buni yuqori qismi plastmassadan ishlangan. Oyoq qismlari ham plastmassadan ishlangan. Keyingi zontik emas. Yuqori qismi temirdan ishlangan. Oyoq qismi temirdan ishlangan. Keyingi zontikimiz ham xuddi shunday. Yuqori qismi temirdan ishlangan va oyoq qismi temirdan ishlangan. Keyingi zontigimiz mana yuqori qismi temirdan ishlangan. Oyoq qismi temirdan ishlangan. Endi man sizlarga bitta narsani man hozir ko'rsataman. Balki bu sizlarga bilinar. Ikkala zontik, yaxshilab e'tibor qaratamiz. Ko'rinishi bir xil, ranglari ham bir xil, tuzilishlari ham bir xil. Lekin bittasi qimmat. Albatta, endi uni o'zingiz mana shu videodan ko'rib tushunib olasiz degan umiddaman. Xullas kalom, bu eni 3, mana uzunligi 4,5 metrli zontigimiz mana. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Marg'ilon shahar, Kombinat bozorida joylashgan. Kombinatdan mana kirish bu. Kirganingizdan 103 ta turadi. Shuni to'g'risida ikkita zontik ochilgan, biri ko'k, biri sariq. Telefon raqamimiz 90 585 65 65. Yana bir raqamimiz bor, 91 664 63 63 raqamlari. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nasib bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Albatta, narxlarini kelishamiz. Narxlarini Telegram orqali mana shu raqamlarga yozsalaring aytiladi. Telefon qilsalaring ololmay qolsak, buni sababi biz savdoda ishlaymiz. Xaridorlarga qarashimiz zarur. Shu holat bo'lib qolsa, telefonlariga javob bera olmaymiz. E'tiborlaring uchun rahmat. Nasib bo'lsa, yana videolar qilamiz degan umiddaman.